Assalomu alaykum, kanalimizda hurmatli obunachilar. Bugungi rolikimizda Urganch shahrida joylashgan 2 qavatli 201 kvadrat metrdan bo'lgan Tashkentskiy bozorda solingan Euro remontdan chiqqan hovli bilan tanishib chiqamiz. Место положения, hurmatli obunachilar, Boran zapravka. Joyimiz ina bir remont ahvolida, ana bu korobka ahvolida. Xohlasangiz bu remontsiz ham berilaveradi. Muammo yo'q. Xohlasangiz buni angla, xohlasangiz remontsiz olib o'zingiz remont etinglar. Dokumenti 2 shanba to'g'ri adlaringiz o'tadi. Uning sveti, suvi, gazi eldinda joyimizda travitillatilgan. Qani ketdik esa ichalar bilan bir danishamiz. Undan bir gap aytib o'tchakman. Agar kimda kim ko'chasi o'tgan sotchak bo'lsa, bemalol bizning kanalimizga murojaat qilishlari mumkin. Sotishga yordam qilamiz. Endilikda bizning kanalimizni YouTube'dan tashqari Telegram bilan Instagramda kuzatishingiz mumkin. Silkalarni YouTube ochikdan har bir videoni kommentariyada tashlab boramiz. Kelib podpiska qilib qo'ysangiz, xohlasangiz Telegram, xohlasangiz Instagram. Hurmatli obunachilar, joyimizni uyga girmasdanlar ham otizi bor, uyni eldinda otizi bor, arkasidan bir kichkina shashlik pishadigan yeri bor. Xullas, joyimiz zo'r planirovkada solingan. Qani xudo xolasa, bismillah. Bunda bizning girgan yerimiz yonboshning otizi bor, bellar ham chiroyli burchak jo'natib qo'yibdilar. Travitillar ham urilgan. Havo aylanib turadi. Otiz kerakmi desangiz, ishon tarafiga bir tapchan qo'yib qo'ysangiz bo'ladi, muammo yo'q. Yeyishda bir shamol bor, shamollar yetib turibdi. Yeyishda chiqib, xudo xolasa, onlar bilan choy ichsangiz, qaqras eldinda o'tgan odamlar ko'rinmaydi. O'zingiz o'tirib, toza havoda choy ichsangiz bo'ladi. Joyimizda har bir elementini, har bir ishini yaxshi berilgan, e'tibor etilgan, shar-sharina suv tushadigan yerlarda shunday suv oqadigan kanallar ham qo'yib qo'yibdilar, bundan otiga ketadi. Yomon tarafdan bu narsalar. Keyin mashina yumaga suv ham chiqqan. Ichalar bilan bir tanishib chiqsak. Qani bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli obunachilar, yana bir narsa aytib o'tchakman. Endi meni gapim hamma ham tegishli emas. Ya'ni keyin ayrim kommentariya yozadigan, sana obunachi mo'la, obunachi emasmi, shularni aytib o'tadigan gapim bor. Hurmatli obunachilar, videoga yozibsizlar, oqshom chiqqan videoga 40 million 50 million ko'radi bular bir joydan deb sal xatorak so'zlabsiz sho'rini. Biza 40 million 50 million ko'radi bo'lsak 10 dona joy sotib turib blogerchilik tinglashtirib tursak ham bo'lar edi. Tak что o'ylanib yozinglar. Bu birinchidan. Ikkinchidan, agar biza sizlar joylaringizni sotchak bo'lsangizlar, men joylaringizni sotadigan bo'lsam 40 million 50 million chiqarib berib bilasizlarmi? Deysizlar. Hammaga mana shunda. Bizga nima hurmatli obunachilar, 1%imizni bermaydilar sotuvchilar. Oluvchilar-ku yaxshi, oluvchilardan ko'ngildan chiqarganini beraver deymiz. Bizga sotuvchilar 1%imizni bermaydilar, uxlatib beradilar. Так что oyning yanqidin gaplarni qilmanglar. Bizani joy bilan tanishib boshlaymiz. Prixожий zona bu. Bunda rakovina joyi, xohlagan rakovinalarni tutasizlar qo'yib beriladi. Issiq sovuq suvi, fanoy ya'ni kanalizatsiyasi, shotchikning suvlar, vodoprovodlar qo'yilgan. Yonboshida kafeldan urib choylatib qo'yibdilar. Bu tarafda bizani prixожий zona. Prixожий qo'yadigan yeri. Yana bunda bizani dalon hurmatli obunachilar. Hamma yer effektivniy etib jasalgan deydi-ku. Dalonimizning razmeri 6x4, общий kvadratura 24x98. Oboylarni ko'rib turibsizlar, mo'yshi oboylardan bosilgan. Patologlarning chetlari ko'rib, o'rtasi natijnoy. Ventilyatsiya bor ekani. Ko'rib turiblaringiz deyim. Yana bunda bizning zal. Zalımızın razmeri 6.62, 3.67 общий kvadratura 24.31. Aboylarni götürürsüzler, yaxshi aboylar aytilgan. Zalına inen 2 ayna qo'yilgan, havo aylansın deb. Zo'r. Patologlar ham chiroyli uzunlaytib qo'yibdilar. O'rtasida natijnoy. Laminatlar ham zo'r laminatlar aytilgan. Yana bunda bizlar ikkinchi etajga chiqadigan лестничный площадка. Yana bunda bizlar kuxnya, beri podvali bor ekan. Fartiklar urilgan, issiq sovuq suv fanoy. Yana bunda bizani santexnikani regulировка etadigan yeri bor. Kotelni qizib ketadi, teploponni o'chirasizlarmi, o'shaning yeri.
Yan tarafda ise bize de bağı bir şaşlık bir şeyden yeriydi. Görüp turanız deyin. Uzun düşken. Hürmetli dostlar, cayımızda gap buluşu mümkün emas. Yine bunda bize pesteki spalni. Razmeri 3.67'ye 4.12 opish kvadratura 15.15. Laminatla döşelgen. Aboylarının yaxşı aboylar bulgan. Patologlar ham natijali qilingan. Bunda bizada pastdagi sanuz yo'q. Keyin bunda kir mashina qo'yadigan yeri, hurmatli ota-onalar. Kir mashina nima qo'yadigan bo'lsangiz, ya bera qo'yasizlarmi? Bera qo'yganlaringiz yaxshi, скорее всего, unda rozetkasi. Bunda pastdagi vanna. Bera xolagan vannalarınızı koyup beriladi. Xolagan unitazlar, xolagan rakovina vannasi. Ha, unitazı bunda yine. Adashmasam yine bir de vanna bo'ladi. Bunu beceretse iş yaptı. Lesinsasından özü kuyulgan, lekin taxta bilan aşıp ketib ko'yibdi va tachonkadan ham har bir stupenka 2 tachonkadan bo'lgan, hurmatli do'stlar. Ko'rib turasiz, har bir stupenka 2 tachonka bundan bir. Yukarıdaki kanal sonu. Bunda yukarıdaki spalni. Razmeri 4.12'ye 3.68 opish kvadratura 15.17. Aboylarni görüp turibsizlar, yaxshi aboylar basilgan. Bunda yana bir xona. Razmeri 4 metre 4.1 opish kvadratura 16.7. Laminatlarni görüp turibsizlar. Laminatlar chiroyli döşelib aboylar ham urilgan. Yaxshi. Keyin bunda bizda hurmatli do'stlar yuqoridagi zal. Razmeri 6.61'e 3.68 opish kvadratura 24.40. Yerimizde aboylara high-tech aboylar ekan. Bu tamam oldu bunun işi. Padagoniklar ham qo'yilgan. Bedem 2 oyna hurmatli do'stlar. Havo aylanib turadi. Patologlarım şunları uzunlanatib ko'yibdi oyna. Yurtlarimizin hattoki konditsioner uchun rozetkalar ham tashlab o'tirilgan. Bu zalimizdan yurtlarimizin inspeksionniy ba kanal. Keyingi masalada bunda bizani yuqoridagi donam do'lpa 6.5 metre pastdagi deyim. Mana mening patologlari chiroyli huzurlantirilgan. Sonra taxlangan. Keyingi masalada yine bunda bizada xudo xolasa 10 ta qo'yinda bo'ladi deb qishqirgan yer shu bo'ladi. Yana o'zini chizim tortilib patlayib qo'yilgan. Nalari perilasining beton. Burchak kesildim yaptım. Zor burchak kesildi. Burchak'a rahmet. İyi ustagam zor bastı. Hürmetli masalar, belirde su, svet, gazdan mamma yok. Bakça mektep yanında. Transporttan mamma yok. Şimdi cayımda elinden maşini yurtturdu. Hürmetli masalar, dokumentine yer. İbiyede plite üstü ağaç cayımızdı. Dokumenti 100% turarda tuttu.
Hiç qayerdan turar emas. Keyin ikkilamchi aytaman desangiz nalog chiqadi, shularni yarashib olasizlar. Tak что joyimizda gap bo'lishi mumkin emas. Hurmatli do'stlar, shu bilan bu uyimizga bag'ishlangan yurishimiz o'z nihoyasiga yetib borayotir. Keyingi ro'yxatda görüşene deb qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, kanalimizga podpisatsiya qilishni unutmanglar. Videomiz yoqqan bo'lsa shu like, kommentariy kutib qolamiz. Kimki yoki ish boshlagan bo'lsa, hammamizni boshlanishimiz xayrli bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun. Keyingi ro'yxatda sog'likda, omonlikda görüşene deb qolamiz. Hammaning yaxshi kun, to'y tomosha bo'laversin. Hurmatli do'stlar, like'larni gumburlatamiz, fikr mulohazalarni kommentariy yozib qoldiramiz. Hammaning yaxshi kun, to'y tomosha bo'laversin. Keyingi ro'yxatda görüşene deb qolamiz, hurmatli do'stlar.